Qaysi jinni yangi ochilgan magazinga скидка e'lon qiladi? Mana man e'lon qilaman. Ramazon hayiti va Navro'z munosabati bilan atigi 3 kun, 16, 17, 18 mart kuni do'konimizda katta скидка e'lon qilamiz. Shu yerda ko'rib turgan hamma shimlaring atiga 149 mingda. Sovg'a uchun zo'r ketadigan двойка larimiz 189 ming, 199 ming. Ovsinlar bop тройка larimiz atiga 150 mingda. 250 mingdan sotilgan двойка larimiz atiga 220 mingda. Ichida kiloti ham bor. Bahorgi ko'ylaklarimiz 150 ming, 160 ming. Asalcha тройка larimiz atiga 150 mingdan. 4 dona qoldi, ulgurib. Trenddagi двойка larimiz 199 ming, 220 ming. Erme двойка larimiz atiga 180 ming. 3 dona qolgan xolos. Xohlagan рубашка laring atiga 140 ming so'm. Bu tomondan nima tanlasalaring 99 ming, u tomondan nima tanlasalaring 130 ming. Скидка dan tashqari do'konimizdagi kiyimlarni eng arzoni 25 mingdan boshlanib, eng qimmati 300 ming bilan tugaydi. Ishonmasalaring, kelib tekshirib ko'ringlar. Manzilimiz City Market chorrahasini ro'parasida. Barchalaringni do'konimizda kutib qolamiz. Aytgancha, скидка 12 ta viloyatga amal qiladi.